Yenə görə ayaq qılış kəri. Sağlığa getibar veriş üçün. Məndə həm anərsə Allahdan. Kəsəl buluşam. Əgər şündə xalqımızda söz var ki, 40 yıl 40-ın kərsəyəm, acəl yetkən öylədi. Mənə şündə dostlar, qorxma elə xuda xalası otub getədi bu sınav. Hazır işləyəbsiz mi? İşləyəbimiz, hə? Doxtama deşiyiz. Yox, ha, işləb yotmuz salonda. Salonda işləyirsiniz. Nə pürcətkiz var, nə maskeyiz var. Nə üçün? Yox. Xudayımdan hamısı, endi sabır qılış kəri. Bu ya məndə xalqıqa, bütün cəhonga verilgən sınavdır. Həməni özünü peşənəsəgə özülgəni bulədə, oğlu. Ləkin, bəri bir, nəmə deydi, ixtiyatkarlı bəri bir buluş kərik. Qol yuvib, o'sha har tomonlama saqlanish kerakda. Odamni o'ziga bog'liq da hammasi. Maska ham yo'q, perchatka ham yo'q. Qo'rqmayapsizmi? Yo'q, endi men maskani o'rniga ko'proq interferon tomizaman. Maska faqat nima deydi? Tashqaridan saqlamaydi. Faqat menda bo'lsa, agar boshqasini saqlash mumkin. Xudoga shukr, hozircha yaxshi. Testlar qayapti, ehtiyotkorlikni oshirib yursak bo'ldi, o'zimiz ehtiyot qilib. Ehtiyotkorlikni oshirib deyapsiz. Qanday qilib ehtiyot qilasiz o'zingizni? Endi iloji boricha gavjum joylarda kamroq yurish kerak. Shu o'zi televizorda tinimsiz ovoza qilishyapti. Ishlaysizmi? Ishlaymiz. Ishxonangizda deylik jamoa kattami kichikmi? Jamoa anchagina katta. Endi budjet uchrashdiniya. Endi biz 15 kun ishlaymiz. 15 kundan shu ish kunlarimizda ham o'zi ehtiyot bo'lib kuniga ertalabda temperaturamiz tekshirishyapti, ishdan kelganimizda tekshirishyapti. Shunaqa, hamma sal bu narsa bo'lsa, sirasi javob qilib olib ketishyapti. Endi hali hech kimni uchragani yo'q. Bizda ishxonada ishlaydiganlardan chetga chiquvchilar nimalar kam baribir. Shuning uchun xavotirga. Shu o'rmonda daraxt kesish, shunaqa ishlar. Juda qiyin emas, endi odam hamma narsaga ko'nikadi. Ko'nikib ishlab yuribmiz. Avvalo Xudoga ishonish kerak, Xudodan so'rash kerak. Yuqadimi, yuqmaydimi Xudo biladi. Pokiza bo'lib Xudoga shukr, biz o'zbekmiz, musulmonmiz, yuvinamiz, pokiza bo'lib yuramiz. Xudo xolasi yuqmaydi. Yuqishini ham xohlamaymiz. Xudo poshsha, Xudo biladi. Siz deylik, perchatka yo maska biror nima ishlatyapsizmi shu yuqtirmaslik uchun? Yo'q. O'zi bugun ko'chaga chiqdik xolos, ko'chaga chiqqanimiz yo'q edik. Qayerda edilaringiz? Domda, uyda. Kim bu bola bilan birga yashaysizlar? Ha, men ammam o'g'li bo'ladi. Kvartirada yashaymiz, shu ehtiyojim, ya'ni ehtiyotkorligimiz shu tay iloji boricha ko'chaga chiqmasdan, ortiqcha aylanmasdan, muloqot qilmasdan shu. O'zaro ikkalamiz muloqotda bo'lamiz. Qo'rqmaymiz, nimadan qo'rqaylik? Yo'qishidan tarqalib ketyapti tezlikda. Mayli, tarqalsin, biz kutib yuramiz. Yo'qsa shunday ham o'yt yo'qotdi, maska taqqanda ham yo'qotdi. Maska ham foyda qilmaydi-ku. Biz strokada ishlaymiz, 1,5 ming odam ishlaydi strokada. Sizda karantin qolmadi? Karantin bo'ldi-yu, lekin qo'rqish, paka panika yo'q. Sizchi? Yo'q, men qo'rqmaymiz, nimadan qo'rqish kerak? Xayr. Allohdan kelgan balodan nima qilsa bo'lsa bo'ldi. Я? Ей, бая вообще не боюсь. Я кроме Аллаха никого боюсь. Это какое-то заболело, я. Это все хорошо будет. Не, сейчас наоборот, сейчас люди нормально, как раньше был, так, да. Так более идет? Да, да, да. Серьезно? Да. Не, ничего, ничего, разницы нет. Как раньше был? Не, не изменилось. Qarang, koronavirus bilan bir paytda yana bitta mavzu dolzarb bo'lib qoldi, dollar masalasi ko'tarilib ketdi. Siz oxirgi marta uyga qachon pul yubordingiz? Ancha bo'ldi. Biz o'zim to'playman bu yerda, uyga chiqarmayman. Xudoga shukr, uydagilar o'ziga yarasha, o'zlariga tirikchilik ketyapti. O'zimizcha to'plab, o'zimiz bilan olib ketamiz endi. O'sha borganimizda ko'tarilgan bo'lsa, ko'tarilgan holatda ishlatib sarflaymiz. Kam bo'lsa, bizni vaqtimiz bo'ladi. Rublda to'playsizmi? Yo, dollar qilib olardim, hozircha endi rubl ishlab turibmiz. Ha, ishlatganimiz yo'q, hozircha olganimiz yo'q, ko'tarilgan hisobiga. Yuboryapmiz. Yuboryapmiz. Qanchadan oldingiz oxirgi marta? Oxirgi marta 83 dan oldik. 83 dan jo'natdik. Qimmatli qilmayaptimi? Endi qimmatli qilyapti, nima qilamiz? Boshqa iloji yo'q. А, доллар вообще да поднимался, да. Это нехорошо. Вы когда последний раз отправили домой деньги? Я еще не отправил. А ахыргы мәртә качан үйгә килгәндез? Үткән ой. Канча да алдыз?
hali ko'tarilmagan-da u paytda. Ha, u payt ko'tarilmagan-da, lekin ruski valyuta tushib ketgandi. Hozircha yaqin orada. Hozir vabshe tushib ketgandi, qay dollar ko'tarilgan. Bizki dollar jo'natmaymiz, faqat ruski jo'natamiz. Sen uchun faqat jo'natmaymiz. Sherga turadi pul. Ha, ko'tarilgandan keyin jo'natamiz, chunki kam bo'ladi. Uydaklarda pul bor, zapas bor. Siz sizdan gapiring. Oxirgi marta qachon yubordingiz? Meni ana oyga yo'natdim. Yo'natdim. Mana shu ko'tarilgan paytda. Hali yo'q. Yo'q. Siz ham kutasiz. Tamam. Dollar bo'yicha men fikrim siz keldingiz ham ko'tarilib ketdi. Keldim, ko'tarilib ketdi. Endi fikrim juda yaxshi emas endi. O'zbekistonda o'zgargan yo'q, lekin bitta ko'tarilib ketdi. Endi sabab neft ekan-ku. Endi kutamiz, sabr qilamiz. Uyga oxirgi marta qachon pul yubordingiz? To'g'risi, ha, bu borada ammo juda ham qiyin dollar masalasi. Qarasak, har soatda o'zgarib ketyapti summalar. Uyga hali pul jo'nata olganim yo'q rostda. Endi bilmadim, bu koronavirus degani qachon tugasa o'shanda jo'natamizmi, bilmadim. Shu, albatta kutadi uydagilar. Ko'pchilik o'zbekistonliklar vahimaga tushib, ketishga tushib qoldi. Siz ketaman deb o'ylamadingizmi? Yo'q. Nima uchun? Balki ularni o'ziga yarasha bir muammosi bordir, ketishdi. Kimga pul kerak bo'lsa ishlashsin, mehnat qilishsin, ammo qo'rqishmasin. Katta rahmat.